vaziyatingizni biror kishiga aytmang. Qarang, yoqimsiz yoki hal bo'lmayotgan vaziyatlarimizni mana bu daftarni o'rtasidan chizamizda, bu yog'iga yoqimsiz vaziyat o'rniga nima xohlashimiz yozamiz. Turmush o'rtog'im qo'pol, turmush o'rtog'im yumshoq, turmush o'rtog'im pul bermaydi, turmush o'rtog'im menga doim pul beradi. Xuddi shunaqa. Qanaqadir, bolam dangasa, bolam chaqqon. Endi o'zingizni ham yozsangiz bo'ladi. O'zim nimagadir erisha olmayapman, o'zim shu narsaga erishdim. Hamma narsani, mana hozir sizni hayotingizga yoqimsiz, endi o'rniga nima xohlashingiz yozasiz. Buni har kuni esingizga tushganda, hozir masalan 5 ta yozishingiz mumkin, keyin qachondir yana esingizga tushib qoladi. Telefoningizga saqlanib qilib qo'yingda, keyin daftarning oldiga kelganda yozing. Biz ko'pincha bilasizmi? Nima xohlashimizni bilmaymiz. Mana shu vaziyatni o'rniga turmush o'rtog'im qo'polni o'rniga nima xohlaysa, xo'p turmush o'rtog'ing qanaqa ko'rinishda bo'lishini xohlaysan, shu narsani bilmaymiz. Bilsagam o'rniga o'rin nima kirgizishni amal qilmaymiz. Siz prosta bu borliqqa berish. Men buni o'rniga buni xohlayman deb. Yoki yozing. Manda mana bu vaziyatlar bu vaziyatga o'zgarsin deb bering, borliqqa bering. Biz ichimizda olib yuramiz. Hamma narsadan ayirib olganmiz, Xudodan ham, farishtalarimizdan ham, tashqaridan nima hal qilib bersa vaziyatimizni olganmiz edi. O'zim hal qilaman, o'zimiz ham hal qilmaymiz. Hal bo'lmayapti, shunaqa deb yuraveramiz. Siz prof kursda o'qishingiz uchun muhim. Siz